Bugun mazali usulda o'zim necha yildan beri qiladigan lag'mon pishirishni avval o'zingizlarga yetarlicha go'shtni olib, xuddi shu tarzda to'g'raymiz va qozonga yetarlicha yog' qo'yib, go'shtimizni yengil qovurib olamiz. Tuz va ozgincha soya qo'shib 1-2 qovuramiz va dimlab qo'yamiz. Go'shtni shu tarzda oldindan dimlab olsanglar, yoshi kattalar ham yeyishga qiynalishmaydi. Ana endi birin-keteklikda piyoz, chesnok, oq turub va kabachkilarni videoda ko'rsatilgandek to'g'rab olamiz. So'ngra svetofor bolgarskiy va lag'monga ishlatilinadigan koreyskiy karomni chetki barglarini olib tashlab, o'rta o'zak joyini to'g'rab olamiz. Po'sti archilgan pomidor, jandu va sildiri shoxlarini ham xuddi shu tarzda to'g'rab olamiz. Dimlanib pishib olgan go'shtimizni olovini baland qilamiz va chesnok piyozlarni solib qovurishni boshlaymiz. Uzog'i 1-2 minut qovurilgach, oq turpni ham qo'shamiz. So'ng birin-ketelikda tomat pastasi, kabachki, svetofor bolgarskiy, karom va janduni ham qo'shamiz. Tuz, namagini to'g'irlaymiz va uzog'i 5-6 minut qovuramiz. Lag'mon chiroyli bo'lib qovurilgach, masalliqlarni ko'mar-ko'mmas suv quyamiz. Ustidan lag'monni hidini, ta'mini xushxo'r qiladigan shunaqa yulduzcha ziravordan va lavrovelisdan qo'shamiz. Lag'mon uchun mo'ljallangan preparat va uylarda bo'lsa, undan ham qo'shib yuborasizlar. Uzog'i 10 minut qaynatishni o'zi yetadi. Va eng so'ngida sildir barglarini ham qo'shib yuboramiz. Hidi, ta'mi uyg'urlarnikidan qolishmaydigan juda mazali bo'lib chiqadigan lag'mon sayimiz ham tayyor. Albatta shu usulda ham tayyorlab ko'ringlar. Videoni o'z tanishlarga jo'natib qo'yinglar va yo'qotib qo'ymaslik uchun o'zingizlarga saqlab olinglar. Like va podpiska bosish esingizdan chiqmasin. Hammaga yoqimli ishtaha.